Kamera olami kuzatuvchilari YouTube kanalimizni yangi ochdik. Like, podpiska bosish esdan chiqmasin. Bugungi narxlari kamera narxlari bilan chiroyli qilib chiqarib beramiz. Qaranglar. Xo'p, bu kameralarimiz ikkita ko'zli bo'ladi. Wi-Fi ga ham, sim kartaga ham ishlaydigan. Narxi 500 ming kameraning o'zi. Bularimiz ham xuddi shunaqa bo'ladi. Tepasi sveti bo'ladi, migalkasi bor. Endi 3 ta ko'zli, uchala ko'zi ham aylanadigan bo'ladi. Ikkita ko'zini qo'lingizga legirovka qilib qo'ysangiz, pasti 360 gradus aylanib olaveradi. Kamerani yaqinroq tuting, qarang. Endi sim kartani o'ziga ishlaydigan bo'ladi. Ikkala ko'zini legirovka qilib qo'ysangiz, pastini 360 gradus aylanib olaveradi. Narxlari 600 ming so'mdan. Endi uchala ko'zini ham telefondan boshqaraman deganlar, bu kameralarimiz bo'ladi. Narxi 800 ming so'mdan. Endi bitta ko'zlilarim hozir tugagan, narxi unaqa katta farq qilmaydi. Ikkita ko'zli bilan 500 ming sotilgan bular ham. Endi kimdir apparatlari bilan qo'yaman deganlar, qaranglar, mana apparatlari bilan bitta xolamizga tayinlab berdik. Bir dona eshikni tagiga qo'yaman dedi. Qarang, 4 megapikselli ovoz yozadigan bo'lyapti. 500 tali xatlar bilan, uстановkalar bilan shu kameramiz 2 million so'mga tushyapti. Kimdir 2 megapikselligidan 2 dona qo'yaman deganlarga 2 dona hisobda, o'rtacha hisobda 2,5 million so'mga to'g'ri keladi. Bular miyalari bilan ishlaydigan kameralarimiz bular. Qaranglar mana. Hikvision firmasiga tegishli kamerani o'zini narxini tanishtiraman. 4 megapikselli 550 ming, ovozli, projektorli bo'ladi. Endi ovozi yo'q, projektori yo'g'i bo'ladigan bo'lsa 470 ming so'm. Ovozligi 500 ming so'm bo'ladi. Bular ham shunaqa apparatlari bilan ishlaydi. 2,5 million, 3 million yonverida to'g'ri keladi. Xo'p, bularimiz bo'ladi. Xitoy kamerani o'ziniki, bular ham 5 megapikselli bo'lib, 2-3 megapiksel ishlaydi. Xo'p, narxi 380 ming so'm. Bularimiz bor, Hilux firmasiga tegishli 2 megapikselli 350 ming so'm. Kameraning narxini tanishtiryapman men sizlarga. Xo'p, endi xonani ichiga qo'yaman deganlar, manaqa sigaret pachkali bo'ladi yoki kassaga qo'yaman deganlar, 2 megapikselligi 500 ming, 4 megapikseli 600 ming so'm kamerani o'zi. Buni Wi-Fi da o'ziga ulab qo'ysa ham bo'laveradi. Xo'p, endi bunaqa joylari kamerada ko'p maqtayman. Wi-Fi ga ham, sim kartaga ham ishlaydi. Narxi 499 ming deb Instagramda ko'p maqtaydigan kameram shu bo'ladi. Tepasini o'rnatsa, pasti 360 gradus aylanib oladi. Buni kolonkasi ham bo'ladi. Chetda yurgan, musofirda yurgan akalarimiz bemalol xonadoniga, uyiga telefon qilinmayapti, WhatsApp, Telegram ishlamayapti. Shuni evaziga telefondan turib gapirsa, uydagilar bemalol eshitaveradi. Xo'p, endi bu kameralarimizda kimdir uстановка qilib bering deydi. Shuni nomer qoldiraman, aloqaga chiqsanglar, olib borib uстановка qilib ishlatib berish xizmatlari bo'ladi. Bizda отдельный, mana men sizga hozir kamerani 499 ming so'm deyapman. Manzilga qarab narxi chiqaradi. 200 ming, 250 ming so'm bo'lsa, 700 ming, 800 ming atrofida tushadi shu kamera. Wi-Fi bo'lsa Wi-Fi ga, Wi-Fi yo'qsa ichiga sim karta solinadi. Xo'p, endi katta obyektlarim bor. Joyni ko'ring deydiganlarga joyni ham ko'rib turib o'zimiz kameralar tavsiya qilamiz yoki do'konlarga deydigan bo'lsa, mana patolochniy kameralarimiz bor. Patolochniy kameramiz mana 350 ming so'mdan bular.